Oqni ko'rib qora dedik, ko'zlar so'qir. Haqiqatning kitobini kim ham o'qir? Davr keldi, riyokorlar doston to'qir. Saxovatni ahmoqlikka yo'ydi odam, firibgarni ustamon deb suydi odam. Nafsin tiysa halollarni sodda dedik, axir hozir ustamonlik moda dedik. Olg'irlarga sizda biz poda dedik. Ko'lmakdagi loyqa suvdan ichdik bugun, toza buloq qadridan-da kechdik bugun. Oqqongilning oyog'iga toshlar otdik, arzon dunyo matohiga vijdon sotdik. G'aflatning tosh to'shagida toldik, qotdik. Qalblar mudroq misli zar deb bilmoqdamiz. Vijdon g'urur ustidan xo'p kulmoqdamiz. Ko'zgularga boqqanda yo'q yuzlarda nur, tama bilan qurilmoqda soxta g'urur. Uxlamoqda aqlidroq chin tafakkur. Shayton yo'lin tanlaganlar farosatli, to'g'ri so'zni aytgan bo'ldi kasofatli. Daraxt kabi ildiz bog'lab o'sgan qadr, endi faqat til uchiga ko'chgan qadr. Ko'p insonning yuragidan ochgan qadr, niqoblarni yuzga taqib olgan dunyo. Nokaslarga boshini egib qolgan dunyo. Har qadamda uchra soxta avliyolar, garchi yashab o'tgan barcha anbiyolar. Qo'lda tasbih, ko'zlarida ming riyolar. Chin iymonning imoratin buzdik bugun, ilmi chala mullalardan bezdik bugun. Uyg'onmoqning vaqti keldi, o'qmoq kerak. Qalbimizga imon nurin yoqmoq kerak. Toza daryo o'zanida oqmoq kerak. Asliyatning bahosini bilsin inson. Riyokorni riyokor deb aytsin lison. Yaxshilikni boshga toj deb bila olsak, ko'ngillarni g'uborlardan yuva olsak, aldovlarni illatlarni quva olsak, yuzga bir kun haqiqatni aytar dunyo. Yaxshilarga chin qadrini qaytar dunyo.